oshishi. O'tgan asrda Yerdagi o'rtacha harorat Selsiy bo'yicha taxminan 1 darajaga oshdi. Bu kichik raqamdek tuyulishi mumkin, ammo uning iqlimga ta'siri juda jiddiy. Global isish yaqin 10 yillikda insoniyat uchun asosiy tahdiddir. Agar dunyo muammoga e'tibor bermaslikda davom etsa, 2040-yildan keyin bizning sayyoramiz qaytib kelmaydigan nuqtaga o'tadi. Insoniy isrofgarchilikning narxi juda baland bo'ladi. Butun mamlakatlar yer yuzidan yo'q bo'lib ketadi. Millionlab odamlar suv toshqini, chidab bo'lmas jazirama va boshqa tabiiy ofatlardan halok bo'ladi. Millionlab odam och qoladi. Bunday sharoitda atrof muhit o'zgarishi muqarrar bo'lib tuyuladi. Ammo vaqt yetarli bo'lmasligi mumkin. Atiga 20 yil ichida dunyo energetika va iqtisodiyotida haqiqiy inqilobni amalga oshirish kerak. Toshqin eshik oldida, bunga bee'tibor bo'lmasligimiz kerak. Muzliklarning erishi Arktika, Grenlandiya va Antarktida muzlari rekord darajada erimoqda. 1979-yildan beri Arktika muz qoplami deyarli 2 barobar kamaydi. Tadqiqotlarga ko'ra, har soniyada 24 ming tonna erigan suv jahon okeaniga kiradi. Sababi global iqlim o'zgarishining tabiiy natijasi bo'lgan muzliklarning erishi. So'nggi yillarda muzning erishi tezligi 65% ga oshdi. 90-yillarning boshlarida sayyora yiliga 0.8 trillion tonna muzni yo'qotgan bo'lsa, 2010-yillarda esa 1.3 trillion tonnagacha yetgan. Dengiz sathining ko'tarilishi, muzliklarning erishi va suvning termal kengayishi tufayli so'nggi 100 yil ichida jahon okeanining sathi 20 santimetrga ko'tarildi. 2100-yilga kelib u yana 1 metrga ko'tarilishi mumkin. Ya'ni ba'zi qirg'oq bo'yidagi aholi punktlari suv ostida qoladi. So'nggi bir necha 10 yilliklarda okean o'tgan asrning o'rtalariga qaraganda deyarli 40% tezroq isinishni boshladi va suv sathi tez sur'atlar bilan ko'tarilmoqda. Tabiiy ofatlar, global isish butun dunyo bo'ylab halokatli bo'ronlar, suv toshqinlari, o'rmon yong'inlari va qurg'oqchilikning sonini ko'payishiga sabab bo'lmoqda. So'nggi bir necha yil ichida dunyoda sodir bo'layotgan bo'ronlar soni sezilarli darajada oshdi. Bundan tashqari ular yanada halokatli va kamroq bashorat qilinadigan bo'ldi. Tinch okeanning shimoliy qismida tayfunlar kuchaymoqda. Har qanday bo'ron atrof muhit sharoitiga bog'liq va rivojlanadi. Agar bo'ron ostidagi okean suvi iliq bo'lsa, bu bug'langanda katta miqdorda energiya chiqaradi. Bu esa kuchli shamollarni keltirib chiqaradigan havo bosimining pasayishiga olib keladi. Bo'ronlar ayniqsa iliq to'lqinlar bilan borgan sari bo'ronlarga aylanib bormoqda. Dovullar va bo'ronlar havo haroratining oshishi bilan ko'proq yog'ingarchilik keltirib chiqaradi. Hayvonot va o'simlik dunyosining yo'q bo'lib ketishi, iqlim o'zgarishi va hayvonlar va o'simliklarning ommaviy qirilib ketishiga olib keladi. Prognozlarga ko'ra 2050-yilga borib Yerdagi barcha tirik organizmlarning 30% gacha yo'q bo'lib ketishi mumkin. Olimlarning hisob-kitoblariga ko'ra, odam paydo bo'lgunga qadar har 1000 yilda o'rtacha bir turdagi tirik organizmlar yo'q bo'lib ketgan. Masalan, iqlim o'zgarishi va tabiiy ofatlar bilan bog'liq tabiiy sabablar tufayli dinozavrlar va boshqa yirik kaltakesaklar yo'q bo'lib ketdi. Hozirgi vaqtda turlar asosan inson faoliyati natijasida yo'q bo'lib ketmoqda. Turlarning yo'q bo'lib ketishiga olib keladigan odamlarning tabiatga ta'siri ikki shaklda namoyon bo'ladi. Birinchisi organizmlarning to'g'ridan to'g'ri yo'q qilish, ov qilish, baliq ovlash, daraxtlarni kesish, guldastalarni yig'ish, hasharotlar va mollyuskalarni yig'ish. Ikkinchidan noyob turlarning odatiy yashash joylarini yo'q qilish, ekotizimlarning ifloslanishi, o'rmonlarni kesish, dasht va o'tloqlarni haydash, qurilish va shu kabi boshqa omillar. Turlarning yo'q bo'lib ketishi darajasi doimiy ravishda o'sib bormoqda. Ayniqsa 18-asr oxiridagi texnologik inqilob boshlangandan beri tezlashdi. Oziq-ovqat tahdidi. Haroratning ko'tarilishi qurg'oqchilik va toshqinlar ekinlar hosildorligiga salbiy ta'sir ko'rsatib, dunyo aholisining o'sib borayotganini oziqlantirishda qiyinchilik tug'dirmoqda. Oziq-ovqat muammosi bu dunyoning ko'plab mamlakatlarida, ayniqsa tug'ilish ko'rsatkichlari yuqori bo'lgan va aholi soni tez sur'atlar bilan o'sib borayotgan kam rivojlangan mamlakatlarda oziq-ovqat taqchilligi oshib bormoqda. Oziq-ovqat muammosining sabablari. Eng qashshoq mamlakatlardagi texnologik qaloqlik bu qishloq xo'jaligining past samaradorligiga olib keladi. Tuproq unumdorligining pasayishiga va chullanishga olib keladigan qishloq xo'jaligi yerlaridan noratsional foydalanish, tabiiy ofatlar, qurg'oqchilik yoki toshqin, oziq-ovqat narxini oshirish va dunyoning eng kam rivojlangan mamlakatlari aholisi uchun uning mavjudligini kamaytirish, global oziq-ovqat muammosini hal qilish uchun quyidagilar zarur.
qishloq xo'jaligi mahsuldorligini oshiradigan zamonaviy texnologiyalarni qo'llash, ekinlarning unumdor navlaridan foydalanish, qishloq xo'jaligi yerlarning unumdorligini saqlash, tuproq eroziyasini va chullanishga qarshi kurashish uchun ulardan oqilona foydalanish, alohida mamlakatlarda va butun dunyoda ishlab chiqarilgan mahsulotlar va oziq-ovqat mahsulotlarini taqsimlashda adolatsizlikni kamaytirish. Nizolar va migratsiya, resurslarning yetishmasligi, tabiiy ofatlar va global isishning boshqa oqibatlari ijtimoiy ziddiyatlarning kuchayishiga va aholining majburiy ommaviy migratsiyaga olib keladi. Amerikaning Notre Dame tadqiqot universiteti har yili mamlakatlar iqlimi o'zgarishiga qanchalik tayyor ekanligini ko'rsatadigan reytingni tuzadi. Norvegiya, Yangi Zelandiya, Finlandiya, Daniya va Shvetsiya bir necha yillardan beri kuchli beshlikni joy olgan. Eng zaif 5 ta davlatlarga Chad, Markaziy Afrika Respublikasi, Somali, Eritreya va Kongo Demokratik Respublikasi. Shu bilan birga eng kam moslashgan mamlakatlar aholisi nafaqat iqlim sharoitining yomonlashuvi, balki qurolli to'qnashuvlar ham to'sqinlik qilmoqda. 2020-yilda ortda qolayotgan 20 ta davlatdan 12 tasi harbiy mojarolarni boshdan kechirgan. Xulosa o'rnida aytishimiz kerak, iqlim o'zgarishining asosiy sababi inson faoliyati. Birinchi navbatda qazib olinadigan yoqilg'ining yonishi va o'rmonlarning vayron bo'lishi. Demak, sayyoramizning kelajagi bizning harakatlarimizga bog'liq. Bunday jiddiy muammolar oldida biz endi ikkilana olmaymiz. Uglerod chiqindilarini kamaytirish va atrof muhitni to'g'ri himoya qilish uchun zudlik bilan va muvofiqlashtirilgan chora-tadbirlar zarur. Shundagina qandaydir natijalarga erishishimiz mumkin.